Amaki, assalom, hormang. Yaxshimisan, jiyan? Zo'rmisiz? Voy, sochchalaring. Ey, ko'ylakchalaring Yomon, o'ldiradi yomon, ishtonchalar. Menga qaraqan, u raqslar yangilardan qildingmi? Как раз o'g'lingiz to'yiga yomonlardan taklif etdim. Raqs mandan sizga qo'sham bo'ladi. И o'g'limni to'yiga. Ha. Ey, bitta ko'rsatib ber qani. Yo, everything fake. Replica, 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 replica. Qani? Jiyan, yomon yorasan. Yomon, yomon. Nomi nima buni? Nomi chalishib qolgan kuchuk raqsi. Qalay? Zo'rmi? Zo'r, zo'r. Tamom. Yana bormi? E, вообще удар i bor. Yomoni. Qara. Qani, qani? Ey, jiyan, o'ylab qolaman hozir. Zo'rmi? Buni nomi nima? Bu uya svet kelganda shunaqa raqs tushaman-da man. To'kkaysan. Ha, xursand bo'lib. Ana ikkovini aytib turgan shayx, tavba qildim. Katta marta eshaga qarang endi. Tavba. Menga qara, jiyan, raqslar yomon qilibsan. Lekin u to'yda bor, ikkovimiz sinxron oxirida ham bir nimadir qilishimiz kerak. O'rgat menga. Bo'ldi. Oxirida bo'lmasa ikkovimiz yopib beramiz. Qani? Qarang, zo'ri bor. Qani, ketdik. Ana shunday qilib berishingiz kerak sizga. Manami? Ha, давай. 1 2 3. Ipi, o'ylayman, man bir nima ishga tursan? Nima ishga tursiz? Nima qilib dadasi? Xotinam, o'g'limiz to'yiga jiyan bilan nima sinxron raqs qilamiz. Nima raqs qilyapsiz? Ey, yo'qolsan, kerak siz. Siz Jiyan, oxirgi raqsni nomini aytmading-ku. Ana man aytaman-da, espasha ko'tim tepa qildi degan raqs, raqs deb o'ylayman. Ya qanday zo'r dora.